Assalomu alaykum, Sanjarov va Yusuf kanal hurmatli obunachilari. Mana bugun haftaning seshanba kuni 2-yanvar 2023 yil. Biz Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Lelinjali mahallasidamiz. Ya'niki Hasanboy, Husanboy ukalarimiz xonadonlar kelganmiz. Hurmatli obunachilar, birinchi o'rinda 2 dona toyimiz bor. Undan keyin buzovchalar bormi? Bor aka, buzovchalar. Buzovchalar, shular haqida obzorim qilib beramiz. Videolarimizda kamchilik, xatolar bo'lsa ming bor uzr so'raymiz. Videomizni yoqmasa like bosib gumulatib otish qo'zlariga otlardi. Biz o'chalar hali ko'rmadik qanaqaligini. Ko'ramiz ularni ham. Xudo xolosa. Tur. Yurasmi? Toylarimiz Husanboy. Sanjarxonaga kelib oldingizmi? Rahmat, o'z yaxshimisiz? Jonivorlar. Asa bitta joyda yotgan ekan-da bular-a? Ha, aka, tarab net va ana. Xullas aka, hali mehnat qilmadik. Ha. Yaxshi. Necha oylik ekan bular-a? Bular aka hali toycho. Toychomi? O'zingizlar aka bular-a? Ha. Yaxshi. Kelib chiqishi? Kelib chiqishi bu o'zimizda qo'lda tug'ilgan. O'zingizlarda? Ha. Bu sovronga tushgan. Bu-ya? Aha. O'zingizlar otinglardan sovrondan tushgan. Ha. Yaxshi. Ulog'dan. Bu o'zimizda biyadan. Neçi pul endi? Bu ne mi? Kızı mı? Bu kızı. Kızı. Bu erkeği. Bu erkeği. Bu aygır. Bunusu bir ya. Neçi pul pulu? Eke bu ikilesin cüpü ge. Aha. Ha. İkilesin cüpü ge. Hop. 10 milyon. 5 milyondan. Ha. 10 milyon som. Ha, 10 milyon som. Bunu gali al, kaçtı, anak, bir açtı kireyi. Kemi var. Ha. Yedi bana, bunda kısamın avul uğradı. Hı-hı. Mana. Bo'ldi. Tak. 10 million so'm kami bor. Hali bo'yi nechchi deydiganlar. Birdan balandda ekan ham aka. 1.20 keladi. Endi hali. Yo'q deganda bo'lmadi deganda 1.18 bemalol kelaveradi. Mana o'si jichcha aka endi yem yalab sal o'ziga kelib qoldi. Endi. Deganda juda o'g'araydi. Ha. Endi bu o'zi 1000 dollar oshiqqa tushgan mana bu. Toyimiz. Qaysi? Mana o'sa aka. Nagnisi? Ha, mana o'sa. Sovringa tushgan. Juda yaxshi. Sovrinda. Dastavkasini nima qilamiz? Dastavkasi aka shu vodiy bo'ylab bo'lsa qilib beramiz. Aha. Agar uzoqroqqa bo'lsa kelishamiz. Aha, kelishlar-da, uzoqroqqa bo'lsa. Bo'ldi. Bo'lmasa bular kirgizib qo'yaylikga joyiga. Buzuvchilar chiqaramizmi? Buzuvchilar. Nechta buzu? 3ta aka, o'sha yerda. Bo'ldi, ketdik bo'lsa. Ha, o'shiga endi o'shiga o'tkazamiz. Endi aqa hayda, bayda. Qani, xudo xolosa. Vo, uchalasi ham xunajin ekan. Ko'pinchisi noylar xullas. Hurmatli obunachilar, xudo xolosa. O'zimiz vodiyniki bular-a? Ha? O'zimiz vodiyniki. Ye. Tak, bittasi qochib ketdi. Kim aka, menaga tushirak. Qaytga, pastga. Ha. Bu yoqqa qamab oldi. Hurmatli obunachilar, qarasa, o'ynashyapti. Vo, uchalasi ham xunajin chekkan. Anaqa qiling, o'ynashini. Mazza qilyapti lekin. O'ta mazza qilyapti. Zamona qarashimda olishib oling. Jamshid bo'y haydab kelib turar. Yo'q. Anaqa qiling. Husanboy? Ho, aka. O'zimiz vodiynikimi? Bu aka A'dan kelgan bu. Qayerdan? Qirg'izistondan. Tepadan, ha? Ha. Qo'ylar bilan tushgan. Ha. Bichachcha ali. Vo. Mana o'sini aka endi hali 2-3 oy ham buzuvchi. Aha. Uni chekkada bosib qochib qolganmi deyman. Yo'q, qochmagan bo'lsa kerak. Yelin tashlab qo'ygan aytyapsiz. Yo'q, bular o'zi shunaqa bo'ladi. Yo'q. Ha. Qirg'izistonni molni o'zi. Mana u aka anaqa hali nima deydi? Mickey Mouse deymi? Aha. O'shanaqamiz. Shunaqa. Nechi puldan Husanboy bular? Aka, bularga bilmayman, endi siz narx qo'yib berasiz-da, Sanjar aka. Menga 1.5 milliondanmi? 200 mingdanmi? Yo'q, qo'yim yo'q-ku aka. Teskari qaraman. Hali tovuq tupuliga chiqaraydiganlar. Hasanboy ham mushk ko'tarib olyapti-yu. Ha, Hasanboy? Mushk ko'tarib olyapsiz. Yo'q, nimaga aka? 7 milliondan deyapsizmi? 7 milliondan. Puli nechi pul aytingchi? Sanjarxon aka, puli endi nima deymiz? Puli 5 milliondan kami bor. Aha. Men ham bitta narsa aytaymi?
Hal bir milyon 200 bin desem hazırlasam koymasa deyapsız. Bular novosmasi 4 milyondan. Nima deysiz? Novosmasi bular. Bitta bo'g'oz qo'ydi pul ekanda aka. Bitta bo'g'oz qo'ydi qizi. 4 dan. Ketdim shunda. Bersak bo'laveramiz Sanjar aka. 1.5 million so'mdan dastlabkasi ichida. Ana. Ana. Qo'shnilar ham bo'pladi. Maza qildilar ular, ha? 4 dan. Aka, bunday. Nima bo'ldi shunda? Bitta joyga 12 millionga shunday qona olib berasiz, vodiyning o'zida. Nima deysiz? Aka, bo'ldi, men qarang. Ha. Jazma olaman deganga 1 so'm qo'shilsa yurdi. Xudo xolasa. Ketdimi? Ketdi aka. To'rt ustiga. Ha, azmazdan qo'shadi, beramiz aka. Lekin ana uni o'zini jicha balantroq. Qaysi qolani? Ha, Mickey Mouse'imiz. Unda nima bo'lar ekan, ha? Hammasi bitta olishadi-da, xullas. Ha, xudo xolasa bitta qisqasi bitta novoschan puloda hali, kichkina angizchani. Bo'laveradi. Ko'paytirib bo'ladi, ha? Ko'paytirib bo'ladi, xudo xolasa. Voy, mazza qilib o'ynashdi-da bular ham. Mazza qilyapti lekin. Bunlar qarang. Voy, jon olat. Tanlanmasang talqil ol degan joyiga mana shu ketaveradi. Bular qachon kelganda, Husanboy? Qaydan? Mana qamaylik. Bular qachon kelganda deyman. Bunlar aka. Ha? Hop. Bir oy o'tdi. Kelganiga? Ha. Tog'dan tushdimi? Ha, ha. Ha? 4 milliondan nima deyapti? O'tib beraman deyapti Sanjar aka. Ya bo'lish 4 million deyapti. Nech puldan bergisi kelyapti? Nech puldan bergisi kelyapti? O'tib ber 4 milliondan bir yangi yilga yangilik bo'lsin. Ana. Bo'ldi aka, 4 milliondan berdik aka. Yo'q, o'tib ber, yangi yilga yangilik bo'lsin. Bo'ldi aka, 4 milliondan berdik. Mana, mana, mana. Bor 500 ming kerak, 12 millionni olsin mana. Tushmayin, hozir nima bo'ldi? Bilmayman aka. Nima deb ketdi? O! Gapirilgan gap otildi. Siz o'zingiz 12 million aytyapsiz, siz nima deyapsiz? 12 millionga yana 500 ming kerakmi? 11 yarim gami? 11 yarim gami? 11 yarim million. Dastlabkasichi. İyi dastlabkasichi. Vodiy bo'lib o'zimizda. Vodiy bo'lib o'zimizda. Nima, narsadan tushib ketdi? Bo'ldi aka. Kayfiyat tushib ketdi. Yo'q, kayfiyat tushmaydi Sanjar aka. Kulib turing unda, kulib turing. Qolgan odam mazza qilsin buni. Mazza qilsin, ha? 11 yarim million. Bo'ldi. Ana. Bo'ldi, 30-30 ga aloqa ochib qo'yasiz. Yomon qildi-ya, bilasan. Husanboy gapira olmay qoldi. Gaplashyapsiz aka? Ha? Gaplashyapsiz. Gaplashaman bular. Qalaysan? Mana qarang, yaxshi. Ajjon bor. Bular qarang. Ha, aka men boraydigan bo'lsam shu qochadi. Qochadi, qochadi. Sizlar tilini bilmaysizlar-da. Bu yaxshi. Ma, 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 ma. Bu yaxshi. Mana qarang. Oqqandim bugun hozir berardim senga. Yo'q-da, yonimda. Xullas, Husanboy 11 yarim millionga ketdi. Biz baraka qilmadik. Savdosini o'zlari barakasini qilishib olishadi akalarimiz. Dastlabkasi vodiy bo'ladi. Namangan, Andijon, Farg'ona ketilaveradi, xudo xolasa. Bosa-bos. Hurmatli aka ukalar, xudo xolasa kelaverasizlar. Bu yog'i. Aka, kelinglar, bo'yi nechi deganlarga taxmin nechi? 1 metr uzoq bo'lsa 1.5 bo'lsa. Yonisi balantroq bo'lsa kerak. Bo'p, shunaqa atrofida. Shunaqa atrofida. Sen men bilan chiqishib qolding, ha? Ha? Bilasan. Agar tanlov olsa-chi? Degan savol bor. Tilla olsa kelishamiz aka. 1 so'm, ha, 1 so'm baho bo'ladi. Aq baho bo'ladi, ha? Ha. Xudo xolasa kelgan odam quruq qaytmaydi. Xudo xolasa. Quruq qaytmasa bo'ldi. Mana aka, ey, Sanjar aka. Qo'yimiz yo'q, klientlar. Qo'yimiz yo'q, klientlar. Ha. Xudo xolasa qo'ylar ham tushyapti. Bo'ldi, xudo xolasa. Yaxshi hurmatli obunachilar. E, qachon tushadi qo'y? Qo'ylar aka, xudo xolasa uzog'i 1 haftadan ichida. O'zi oldin har kun tushandi. Aka, jiyitcha olib tush. Endi hali ko'pchilik oson oson deyapti-yu. Hecha qiyin. Qiyin, ha? Bo'lib qoldi. Qiyin bo'lib qoldi. Bu yerda ham mana senga deb berib qo'ymayapti-ha. Ega borib endi hali 1-2 so'm qolsa sotaverardik. Ag'am sal narx ham baland bo'lib qoldi. To'g'ri. Lekin olib tushib turganlar bor, yo'lini qilib. Yo'lini qilib. Endi biz abez bilan olib tushishimiz kelmaydi.
Böldü. Omadlar mı versin? Kulunatlar geyikler. Hamas yorumumuzu Allah'ıma da gebersin. Hamamız geyem. Nasilli mollardan, şuna kadar Kırgızistanlı mollardan bakışlık. Nasipsin. Sağ bol ile, salamat bol ile. Omad hamaya.